Bo'ldi, mana mana shu treyler, men yaratdi ko'raman bu klipni, mazza qildim. Ancha bo'ldi bunaqa mazza qilmaganimga. Qani. Dronni soyasi ham ko'ringani bir tin. Qizlar yarim yalang'och o'ynayotgan, o'ynamayotgan bo'lsa ham bir tin. Qimmat joylarni ko'rsatmagan bo'lsa ham bir tin. Asosiysi Hyundai avtomobili bor bizning hamkorimiz. Dronni soyasi bor. Tojikistonning chiroyli joylari bor. Bo'ldi. Ulug'bek va Maftuna bor. Bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Klipni chiroyli ashyolarni qarang, telefonim bo'lsa qarang, ketdi qani. Yana bitta eshitaman. Bu shedevr bu.